Ma'naviyat insonning bilim va salohiyati, dunyoqarashi hamda fikrlash doirasini ifoda etuvchi buyuk tushunchadir. Ma'naviyatni yuksaltirish uchun esa har bir xodim tinimsiz o'qib izlanishi, o'zi faoliyat olib borayotgan sohaga doir bilimlarni mustahkamlab borishi zarur. Ana shu ezgu maqsadda hafta boshidan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan ma'naviyat va ma'rifat darslari ham soha xodimlarining bilim hamda salohiyatini yuksaltirishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Navbatdagi mashg'ulot avvalida an'anaga ko'ra O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasining siyosiy ma'rifat soati ko'rsatuvi namoyish etildi. Ichki ishlar vazirligi, Farg'ona akademik litseyi, huquqiy ijtimoiy fanlar kafedrasi bosh o'qituvchisining yashil iqtisodiyot taraqqiyot kafolati mavzusidagi ma'ruzasi ham g'oyat qiziqarli kechdi. Ma'ruzada mamlakatimizda atrof muhitni muhofaza qilish, yashil iqtisodiyotni shakllantirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar, yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi xayrli ishlarning mazmun mohiyati haqida so'z yuritildi. Shuningdek, mashg'ulot davomida jahon, respublika va viloyat hayotidagi ijtimoiy-siyosiy voqealar, shahar-tuman ichki ishlar bo'limlarida murojaatlar bilan ishlashning holati ham tahlil qilindi. Mashg'ulot yakunida namoyish qilingan mutolaa vaqti videoroligi esa yurt posbonlariga qo'shimcha ma'naviy ozuqa tortiq etdi.